qalam haqi oldim. 1 milliard so'm. Ha. Endi kamina, vot takoy inson. Endi milliarderman. Uy sotib olsam bo'ladi. Antalya, Miami. Endi dam olsam bo'ladi. Yangi uy, kichik vatan. Kutib ol. Qayerdan olsam ekan? Chaqirdingizmi, bratan? Kimsan? Yangi uylar uz. Nima? Siz uchun maxsus. Uy kerakmi? Topib beramiz. Ketdik. Borib ko'ramiz. Hovliqmang, og'ir bo'ling. Ushlang. Telefonni oling. Chuqur nafas oling. Internetga kiringsiz. Yozing. Yangi uylar uz. Yangi uylar uz. Yozdim. Instagramda ham bor bular. Prosta yangi uylar. Endi Telegramni ulang. Yozasiz. Yangi uylar. Qani tanlaymiz endi. Taksistlarning uyi bu. Hozir ular juda boy. Bunisi o'qituvchilarniki. Bunisi ham ularniki. Bu ham, bu ham va bu ham. Boyib ketdi o'qituvchi ham. Mana bu qizil g'ishli rassomlarga tegishli. Hozir ular ham kuchli. Bunisichi? Ma'qulmi? Tanladingizmi? Shu uymi? Dedi chakkimas shoirni. Qal'ami bu, dommi bu? Qalamkashlar domi bu. Shoirlar yashaydi bu uyda. Ana shunisi ma'qulda. Shoir mayda odam emas. Bu qilig'iz besamar. Qani ichkariga marhamat. Shu uysiz bob, 5 xona, balkon hamda oshxona. Na, vot eta boshpana. Nimadir kamda yana. Balki xizmatkor kerakdi. Chaqir qani, ko'ray bir. Xizmatkor kerakmidi? O, davno kerak edi. Bu ahvol nima endi? Monopoliya yo'qoldi. Sho'rlik gadoy bo'lib qoldi. Yevro sifat Damas bor. Sovg'asiga xo'roz bor. Ruchka ham qo'shib beramiz. 1 kilo olma sovg'a. Olma ye, sog'liqqa foyda. Kamroq go'sht yesan endi. Yeb to'ymas ajdar xalqim. Ming rahmat, ona xalqim. Xalq yodiga tushdi. Turas bayqa cho'schi. Gadoga kim qo'yibdi? Ish degan bunda bo'pti. Olaman. Shu uy yoqdi. Uylar muborak, brat. Yangi uylar o'z. Rahmat. Uy topishda eng zo'rmiz. Doim yordamga tayyormiz. Biz xalqqa xizmatkormiz. Yangi uylar zo'r ekan. Ashu. Tushim ekan palakat. Harna svet kepti-ku. Orzuga ayb yo'q ekan. Bexosiyat tarakan.